Fake'ni qanday aniqlash mumkin? İctimoiy tarmoqlarda fake, ya'ni soxta ma'lumotlarga duch kelish holatlari kundan-kunga ortib bormoqda. Bunday xabarlarni haqiqiysidan ajratish mushkul masala. Xo'sh, soxta ma'lumotni qanday aniqlash lozim? Faqat sarlavhani emas, balki butun hikoyani diqqat bilan o'qib chiqing. Sababi, aynan provokatsion, ya'ni qo'zg'atuvchi sarlavhalar o'ziga katta e'tibor jalb etadi. Like'lar soni esa ma'lumotning to'g'riligiga ishontiradi. So'ng aksariyat odamlar hissiyot qamrovida ushbu xabarni darrov tarqatishni istashadi. Yangilik manbasini chuqur o'rganib chiqing, uni kim yozganini ko'ring. Kerak bo'lsa, eng birinchi manbaga o'ting. Ommaviy axborot vositalari har doim ma'lumotning asl manbasini ko'rsatib, unga havola qo'yadi. Ayniqsa, muhim yangiliklar bo'lsa, dangasalik qilmasdan asl manbadan o'qish uchun ushbu havolaga o'tishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Muallifning fikrlashi va qiziqishlariga e'tibor qarating. Yangilikdagi haddan tashqari emotsionallik propaganda yoki soxta ma'lumotning dastlabki belgilaridan biridir. İsterik tarzda yozilgan yangiliklarning sanasini, shuningdek uning muallifini, u oldin qanday matnlar yozgan, internetda u haqida biror ma'lumot bor yo'qligi va uning dunyo qarashi qanday ekanligini tekshirishni unutmang. Mishmishlarni targ'ib qilish uchun ko'pincha mashhur sahifalarning nusxalari yaratiladi. Ular asl nusxadan saytning manzil satridagi bir nechta harf yoki domen bilan farq qilishi mumkin. Misol uchun kuni kecha ijtimoiy tarmoqlar va Telegram messengerida O'zbekiston prezidentining rasmiy sahifasiga o'xshash havolasi tarqatildi. Saytda aytilishicha, davlat rahbari go'yoki har bir bolali oilaga 650 ming so'm miqdorida pul to'lash to'g'risidagi farmonni imzolagan. Antifake.uz rasmiy Telegram kanali ushbu saytga havola soxta ekanligi, saytda joylashtirilgan ma'lumotlar esa ishonchsizligini ma'lum qildi. Ha, bunday tafsilotlarni o'tkazib yuborish oson, lekin nima bo'lganda ham hushyorlikni yo'qotmaslik kerak. Unutmang, dezinformatsiya bu propagandaning eng sevimli vositasidir.